بسم الله الرحمن الرحيم أهلي وي حيولا ديان هؤلاء أهلي بلار وي هذه بقرة بو سجر هي تقدم اللبن هي تقدم اللبن او يعني سجر دي الموت ستنا بيرات هذا ثور بو بقى. بالميكن بقى، آه، وحمارٌ هذا ثورٌ وحمارٌ بو بقى وإشك. هذا كلبٌ هو يحرس البيت. يحرس البيت قولي بس. بو اتر كتكتر. هما lahma bu ikkita bu ikkita qo'y u ikkisi go'shtni beradi hazihi anzatun hiya labana bu echki u ham sutni beradi zalika muhrun ana bu toychoq muhrun toychoq uzoqda turibdimi Həman uzoqda durğan üçün ana u deildi. Hop, huwa yarqudu. U yuguruyaptı. Yarqudu bəlat. Rokada yarqudu. Yəni yenin tepasında a var, k-nin tepasında u var. U yuguruyaptı, yuguruyaptımı? Ha. Yürübtdimi, yuguruyaptımı? Əsasən huwa yarqudu deyiblər, o yuguruyaptı. Hop, lüğətlər. Ahliyun, uy yü heyvanları. tuqaddimu beradi baqaratun sigir kabashani ikkita qo'y anzatun echki yahrusu qo'rqlaydi yarqudu a bu yerda yurqadu majhul qildilar miniladi debdilar miniladi yurqadu yurkabu bo'lish kerak yurkabu kabu usi bilan bo'lsa miniladi bo'ladi yurqadu bo'lsa yuguriladi bo'ladi Tushunali? hova yarqudu qilsak u yuguryapti bo'ladi agar yurka bu qilib b ni usi bilan qilsak u miniladi bo'ladi Tushunali? bu yerda hozir yurkadu yuguriladi degan ma'no bo'lishi kerak tushunarli yurka bu miniladi bo'ladi yurkadu yuguriladi ana endi bu yerda huva yarqudu qilaylik Anson, u yuguryapti yoki yuguradi Xo'p, vazifa yuqoridagi matndan uy hayvonlarni ko'chirib yozing albatta biz oldin yotib olamiz uy hayvonlarini osongina keyin ko'chirib olamiz bo'ldi mana masalan baqarotun sigir buqa eshak kuchuk qo'y ikkita qo'y kabi shu bitta qo'y bo'ladi oxirgi ani bo'lsa ikkita qo'yga aylanadi anzatun echki toychoq mana shularni ko'chirib qo'yamiz bo'ldi keyin ustozga ko'rsataveramiz bugungi darsimiz shundan iborat